So'g'az birinchi paradamiz. Javob so'rayapmiz darsdan. Haydashga chiqishimiz kerak edi. 2 oy oldingi olgan tashakkurnomalarimizni o'zimizga o'zimiz taxlab olib, o'zimizga o'zimiz yasab olyapmiz endi. Katta tashakkurnomasi hali kelmagani uchun ramkani ichida o'zi turadi. Bizning ramkalarimiz va nihoyat tayyor. Va nihoyat 2 yildan keyin. Bugun 17-noyabr edi. Biz abituriyentlarga ketmoqchi edik darsdan javob so'rab. Bugun bizning bayramimiz-ku deb. Lekin biz qilib yurgan ishimiz. Keta olmadik. 3-paradan so'rab ko'ramiz. Balki hop desa, balki boramiz. Bo'lmasa ertaga, Xudoning ertasi ko'p, Xudoning boradigan joyi ko'p. Ketaveramiz. Biz 2-paradan ketmoqchi edik javob so'rab, lekin keta olmay qoldik. Endi 3-paradan ketishga harakat qilamiz. 1-para ishlar, 2-para ishlar chiqib qoldi. Lakim qayerga kirmadim. Bugun kiyimimiz o'zimga yoqdi ekan. Biz yana mashdamiz. Bir oyog'imiz mashda, bir oyoq. Hozir videoni umuman bunday joyda video olmayman degan joyimda olyapman-da. O'tirishimiz o'zgardi. Hozir boshqaruvchi qizlarga qo'shildik. Ular bilan milliy taomlarga boramiz. Borgandan keyin sizlarga yana ko'rsataman. 3-paradan qochmadik, javob so'radik. Ustoz o'zi maza qilib aylanib dam olib kelinglar dedi. Biz ham rahmat dedik. Ko'rsa meni rahmat. Biz ketdik. Hozir boshqaruvchi qizlari tayyorlanib chiqqirigacha biz Shakarjon zaryadchiga qolib ketgan, unot kelgan ketyapmiz. O'zi 3-para ham tugadi-da, bunday olganda sal ertaroq chiqishimiz kerak edi. Mayli. Biz уже u yoqda bo'lgan bo'lishimiz kerak. Odamda svet so'ragan. Bugungi makiyajim qanaqa bo'ldi? Ko'zim to'q rangga bo'yadim. Temni siniy qora aralashtirdim-da, mana bunaqa ko'k rangdagi zarli ten bilan ko'zimga shunaqa qildim. Qoramtir, chunki bugun ustimga qora kiyganman. Biroz jiddiyat. A few moments later. 2-marta. Короче, Shakarjon keladigan bo'ldi. Meni o'zim, Dilshoda meni kursdoshim bu guruhda. Xullas, kiyimim ko'rsatmoqchi edim sizlarga, ertalab aytganimdek, makiyajim ko'rsatmoqchi edim. Hech iloji bo'lmadi, ishoninglar, hech. Bugunda men to'liq Students Day qilib, polni aniq qilmoqchi edim, 0 dan boshlamoqchi edim, lekin o'xshamadi. Mayli, nasib qilibdi ekan. Endi boshqa kunlari boshqacharoq video qilamiz. Xudo xolasa ham xonam to'zib yotgandi. O'shaning uchun ham men videoga ola olmaganman. Sababini o'yladim-da, chunki men nimaga bugun boshlamadim, sabab nima deb bahona qidirdim shekilli. Bahonam shu. Kushirdim deb qo'yavara. Va nihoyat 100 yil deganda. 3,5 bo'ldi, 3,5 debman, 5,5 bo'ldi. Yandex surib ko'ramizmi? So'ng bizda har doimgi bo'ladigan problema taksi kutish. Ikkita taksida ketyapmiz. Ikkita taksida ketyapmiz. Ta bo'lib qoldi. Men ketaveraman. Men ketyapti. Sement zavodiga. Birinchilardan chiqib oldik. Keyingi taksi kimda bo'lsa o'sha qolsin. Taksiga chiqdik. Добро пожаловать. Keldik. Joylashdik, lekin hali hech narsa zakaz qilmadik. Maksimum 10 gacha men uyga borsam kerak deb o'ylayapman. 5 soat zakaz qildik. Endi 5 soat tayyor bo'lsa, yana 5 soat ovqat yesak, keyin uyga qaytamiz. Kelganimizga qancha bo'ldi? Yarim soatlar bo'ldi kelganimizga. Amallab zakaz qilib oldik. Ovqatim kelgandan keyin ko'rsatamiz sizlarga. Bizdan ovqatimiz keldi. Biz уже salatlarni yeb bo'ldik. Endi ovqat yeymiz. Zo'r chiqdi. Xullas, hamma qizlar yotoqxonaga, men uyga ketadigan bo'lganim uchun hozir ostanovkadaman, avtobus kutib turibman. Metroga avtobusda borib, keyin undan u yog'iga uyga ketaman. Chunki eng yaxshi variant shu ekan hozir. Bugun bizning darsimiz Turkiston san'at saroyida. Ichkariga kiryapmiz. Bu safar konsertga kelganimda men pastda o'tirdim-da. Bu safar balkonga chiqib qoldik. Mayli. Balkonda edik, pastga tushib oldik keyin. Hozir pastdan nechinchi qator, uncha ko'p emas. 15lar taxminan. Mana shunaqa joyda o'tiribmiz. Sahnadan ozgina tepada.
aka uka Sa'dullayevlar. Xayrli akam ko'kraklarida joyi ham yo'q o'zi. Madaniyat vazirligini kichkinagina sovg'asi, madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni bilan taqdirlaymiz. Ta'sis etilganiga bir necha yillar bo'lib qolgan madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni endi aziz ustozimizni ko'ksilarini ham bezab turadi. Rahmat. Katta rahmat hozir bo'lganman. Minnatdorligimiz. Sizning qadrdon do'stingiz Tojikiston xalq artisti Jo'rabek Murodov. Ben Tojikistonga borsam to'xtamasdan 1 soat qarshilayveradi. Xullas, men chiqdim, konsert oxirigacha o'tirmadim. 6 bo'lgan bo'lsa, yana 3 soat bor edi menga aytishlari bo'yicha. Ruxsat so'radim kattalardan, o'qituvchilardan. Mayli, sen uydan kelasan deb. Rahmat alohida. Aksiga olib, men o'tirgan joy qator sidinalarning o'rtasida o'tiribman-da, eng o'rtasida. Bu tarafdan ham hech chiqib ketish iloji yo'q. Keyin amallab aytdim, men hozir chiqaman dedim, hamma oyog'ini olib tursin. Men to'xtab qolmay. Agar to'xtab qolsam juda ham noqulay vaziyatda, anaqa sidinalarning o'rtasi juda tor. Keyin amallab chiqdim, lekin hammani oyog'ini bosdim. 2 marta chiqib qaytgan bo'lsam, hammani oyog'ini bosdim. Uzr lekin bu uchun. Sizlarga gapim davomini aytish esimdan chiqib ketdi. Xullas, bugun kunim qanaqa boshlandi? Vlogni dabdurustdan ochdim. To'g'risi konsertga boramiz degan uchun ochdim. Kunimni boshlanishi vokal bilan boshlandi. Biz birinchi vokal darsimizni bugun o'tdik. Va menga o'qituvchimiz nima dedi? Seni suluhing bor dedi. Juda xursand bo'lib ketdim. Aytgan notalarni aytganiday aytib berdim. Birinchisida xato qildim, keyingilarda yaxshi chiqdi, lekin birinchi martasiga yaxshi. Juda ham yaxshi men uchun, chunki men ovozim yomon deb bilaman, qulog'im yo'q deb bilaman. Ustoz bor deganicha xursand bo'ldim. 12 da gaplashgandik, anaqani darsda, to'garakda. 1 gacha dars o'tdik, soat 1 da men yotoqxonaga kirdim, gizli. U yoqda ozgina o'tirdim, o'zi yarim soatmi 1 soat o'tirdik, choy ichib oldik. Endi keyingi safar yotoqxonaga qizlarga yana borib qolsam, shirinlik olib kelib beraman sizlarga deb aytib qo'yganman. Esimdan chiqmasin. Ko'rsanglar meni eslatinglar. Ha, aytgancha kecha lak oldim, sochimga muz soldim, jingalak qilganda ko'piradi-ku, ko'pik bo'ladi sochga. Tushundinglar nimaligini? Olgan lakim mana bunaqa. Qizil, qanday qizil desam, bardovimsi, qizilimsi shunaqa. Korishli video ustidan surgandim, sovuq rang bo'lib qoldi. O'shan endi uyga boraman, lakim hammasini o'chirib, keyin uni qo'yib ko'raman. Sizlarga ham rangini ko'rsataman. Ertaga vlogni davom ettiraman. Muazzam Jo'rayevami adashmasam, o'sha opani, o'shani make-up master klassi bor, o'shanga bormoqchiman. Ertaga ham vokal darsimiz bor, 12 da. Vokaldan chiqib, u yerga ketaman. Keyin shu bilan vlogimiz tugasa kerak menimcha. Sizlarga hozir qisqacha aytay dedim. Hammaga xayrli kun. Menga obed. Bugungi makiyajim qalay chiqdi? O'zim kutmagan darajada yaxshi chiqdi. Ko'zim lekin bunchalik yashil emas aslida. Sizlarga shunaqa ko'rinyapti. Alloh. Master classga bormasdan planimiz bo'yicha 5:30-6larga yaqin tugash kerak edi. 5 da tugadi. Kirmaslik uchun buyoqqa kelmadikmi? Darsga kirish niyatimiz yo'q, lekin kiringlar deyapti bizga. Mayli, ko'ramiz.